Iltimos obuna bo'lishni unutmang. Otam onam ishlaymiz deb ketdi uzoqqa. Hovullagan uyda qoldim, akamla yolg'iz. Akam meni panohim deb tushdim tuzoqqa. Mast holatda zo'rlab qo'ydi. Yiqildim hushsiz. Tong yorishib birozgina keldim o'zimga. Aka bo'lmiş afsus qilib o'tirar mayus. Keng bu dunyo tor ko'rindi mening ko'zimga. Akam bo'lsa bir so'z demay multirar dayus. Aka endi yasholmayman. O'ldiring meni. Endi sizni kim deb atay? Aqlim ham hayron. Hayvoniy xirs olovida kuydirding meni. Nahot sizni bo'y so'ndirdi o'ziga shayton. Hali endi qarshi oldim 16 yoshini. Ornomusla kelin bo'lish bo'ldi-ku armon. Qaysi toshga urayin men? Sharmisor boshini. Axir sizning nomusingiz edim akajon. Nima deysiz otam onam kelganda qaytib? Ayting ular yuzlariga qanday qaraysiz? Kelishganda qilmishingiz beraman aytib. Oshkor bo'lgach bul nomusla qanday yashaysiz? Akam bu xomush bir so'z demay ketdilar chiqib. Yig'lay-yig'lay orqasidan qarg'ab baqirdim. Chidolmayin akam o'zini qo'yibdi osib, dod solgancha yordam bering deya chaqirdim. Og'ilxona eshigidan kirdim-u shoshib. Akam ipdan osilgancha jonsiz turardi. O'lgim keldi o'shal onda unga qo'shilib. Ostonada g'ijim bo'lgan maktub yotardi. Maktublarini qo'lga olib o'qir bu ekanman. Ko'zlarimdan nafrat yoshi sizib oqardi. Singlim kechir men, badbaxtni so'qir ekanman. Do'stlarimla sharob ichmoq menga yoqardi. Bu gal do'stim sharob bilan bir dori berdi. Buni ichsang gar uchasan misol qushday. İçim manu aqlim to'xtab miyamga urdi. Ne bo'lganini anglamadim, qo'rqinchli tushday. Kechir singlim mast akangni kechir iltimos. Ota onam kelishganda aytmagin singlim. Bu qilmishim akalikka hech bo'lmadi xos. Bu isnodni chidolmayin tanladim o'lim. Ota onam qaytib keldi, bo'ldi janaza. Sababini so'rashardi, tilim esa lol. Davom etdi uyimizda motamu aza. Keldi ketdi tugamadi so'rashib ahvol, oylar o'tib kattalashib bormoqda qornim. Buni ko'rib onajonim bo'ldilar hayron. Yosh bo'lganda tushunmadim o'zim ham xolim. Dadam ko'rib miyasiga urdi qora qon. O'sha kuni dadajonim uzildi jonim. Onam qarg'ar otasi kim aytkil bolangni? Qanday aytay men onamga o'g'lingiz qoni? Ishonarmi onajonim tinglab nolamni? Vaqti keldi ona bo'ldim, oldim qo'limga. O'g'ilginam timsolida yashardi akam. G'ibat toshi otilardi yurgan yo'limda. Taqdir yo'lim shu ekanda, hayotim hakam. Qizingizni tashlab ketmang, onalar yolg'iz. Ertaga ne bo'lishini bilmaysiz axir. O'rnak bo'lsin ey ayollar, sizga ushbu qiz. Qizingizni yolg'iz qo'ymang, beringiz mehr. Qizingizga befarq bo'lmang, sizdan iltimos. Oq liboslar or kelin qilib uzating. Axir sizdan istashgani e'tibor xolos. Er uyda yorug' yuzlar qizni kuzating.